Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Onamning omonati. Odamzod qiziq ekan. Yaqin insonlar dardiga juda kech yetarkan. Yetarkan, ammo kech bo'larkan. Shunda biz ko'ksimizga mushlagancha, boshimizni xam qilgancha sukutga tolarkanmiz. Ko'zlarimizdan xuddi o'sha qadrdonlarimizni vaqtida ko'ra olmagan ikki ko'zimizdan shashqator yosh oqa berarkan. Men ham dunyoning ko'zga ko'ringan shaharlaridan birida dunyoga kelganman. Oyijonim meni yeru ko'kka ishonmay, ardoqlab, opichlab katta qilgandilar. Oradan yillar o'tib, nihoyat oila qurdim. Suyukli rafiqam bilan ahil-inoq yashay boshladim. Kim bilsin, ro'zg'or yuki shu qadar og'ir bo'ladimi? Ish, oila, bola-chaqa deb dunyoni unuta yozibman. Farzandlarimga o'yinchoqlar sotib olganimda ulardan-da ko'proq sevinibman. Do'ppimni osmonga otib, hayotimdan mamnun yashayveribman. Ana shunday kunlarning birida, aniqrog'i kechqurun ishdan qaytsam, rafiqam yuzlari tundlashgancha tek o'tiribdi. Odatda men ichkariga kirganim hamono darrov kelib, qo'limdagi sumkani olar, jilmayibgina ko'ksimga bosh qo'yishni kanda qilmasdi. Bugun esa aksi bo'ldi. Peshvoz ham chiqmadi, jilmaymadi ham. Men ko'nglimga bir siqim qorong'ulik tushib, unga yaqin bordim. "Senga nima bo'ldi?" so'radim uning yelkasiga qo'limni qo'yib. "Biror yering og'riyaptimi? Bugun ertalab menga bergan va'dangiz esingizdami?" so'radi rafiqam istar istamas boshini ko'tarib. "Faqat to'g'risini ayting." "Ha," dedim jonlanib. "Bugun ishdan keyin ikkalamiz tuzukroq kafega borib ovqatlanmoqchi edik. Va'dam esimda turibdi. O'zing haliyam tayyorgarlik ko'rmabsan-ku. Yo biror yering og'riyaptimi? Doktor chaqiraymi?" "Eslolmadingiz," dedi rafiqam mayus tortib. "Ha, mayli. Bu hozir muhim emas. Sizga aytmoqchi bo'lganim boshqa gap edi." "Qanaqa gap?" so'radim beixtiyor yuzimda qon qochib. "Chaynalmasdan ayta qolsang-chi. Odamni yuragini yormay." "Birinchidan, shoshilmay gap boshladi u. Biz kafega ertaga tush paytida bormoqchi edik. Ikkinchidan, sizni yana bir ayol kutyapti. U siz bilan birga kafeda o'tirib ovqatlanishni mendan ham ko'proq kutyapti. Xo'sh, o'sha ayolni tushlikka olib borasizmi?" "Jinnimisan?" o'zim sezmagan holda tutoqib, rafiqamga yeb qo'ygudek tikilib baqirdim. "Qanaqa ayol? Men hech kimga hech qanaqa va'da bermaganman. O'ylab gapiryapsanmi?" "O'zingizni bosing," dedi u kulimsirab. "Men aytgan ayol judayam yaxshi, mehribon. Ochig'i xotinimning kutilmagan gaplari hiqildog'imga kelgandi. Ammo nima qilishni bilmasdim. Negadir vujudim titrab, go'yo jiddiy xatoga yo'l qo'ygan askar kabi alanglay boshlagandim. Yo'q, begona ayollarga hech qanday va'da bermaganimni bilardim. Lekin baribir ko'nglimni xavotir buluti chirmab ulgurgandi. Chunki azaldan ayol zotiga ishonmasdim. Xuddi shu narsa meni qo'rquvning ming turli ko'chasiga boshlardi. Asosan ishxonamdagi birikta tili uzun juvonlardan hayiqa boshlagandim. O'shalarning birortasi xotinimga yolg'on yoshiqni aytib, tomosha ko'rish ilinjida ekaniga sira shubham qolmagandi. Ablahlar, o'ylardim ich-ichimni yeb. Nega bunday qilishdi ayollar? Birortasiga ola qarasam ham alam qilmasdi. Nimaga baxtimga chang solishadi? Bundan nima naf ko'rishadi? Chigili yoziladimi? Yo shunday qilsa men xotinim bilan ajrashamanu tegib oladimi? Tegib bo'pti. Yaramaslar. Ha, mayli. Bo'lar ish bo'lgan ko'rinadi. Endi peshonamdagini ko'raman. Umuman nega tipirchilab qoldim? Xotinimdan qo'rqibmi? Bilganini qilmaydimi? Osmon qo'lida bo'lsa tashlab yubormaydimi ustimga? Jonga tegdi-ku hammasi. Xo'sh, esladingizmi o'sha ayol kimligini?
Hayolimni bo'lib so'radi xotinim. Yo, eslatib qo'yaymi o'zim? Qani, eslatchi, dedim unga o'qrayib. Bir eshitaychi. U ayol, mening suyukli qaynonam. Nima? Ha, qaynonam Ro'zigul aya, ya'ni sizning onangiz. Sho'rlikdan bir oy bo'ldi xabar olmaganingizga. Bugun o'zim borib holidan xabar olib keldim. Sizni gapirib yig'ladi bechora onangiz. Men bo'lsam u kishini yupatdim, tinchlantirdim. Ertaga albatta kafega olib borib mehmon qilishingizni aytdim. Ishonasizmi? Juda ham xursand bo'ldi. Yayrab ketdi. Bu xabar men uchun haqiqatdan kutilmagan edi. Xotinimdan onajonim haqida shirin so'zlarni eshitib, qalban, xayolan o'zimni la'natlay boshladim. Boyagina paydo bo'lgan shubhalar o'rnini alam, nadomat tuyg'usi egalladi. Ha, endi o'ylab ko'rsam rostdan ham oyimdan bir oy burun xabar olgan ekanman. Xotinim ham hisoblab yurgan ekan shuni. Menchi, men ishim ko'pligini ro'kach qilishdan bo'shamasdim har gal. Axir necha marotaba otlandim otamning izlari qolgan o'sha qadirdon hovliga borishga. Oyijonimni ko'rib xotirjam tortishga chog'landim. Nega bormadim? Sen haqsan dedim xotinimga javdirab. Rostdan ham ro'zg'or, ish deb onamdan xabar olishni unutibman. Ammo juda yaxshi o'ylabsan. Uchalamiz birga tushlik qilamiz. Yo'q dedi xotinim norozi bosh chayqab. Tushlikni faqat oyijon bilan birga qilasiz. Qiziq-qiziq gaplardan gapirib, ko'ngillarini ko'tarasiz. Toki siz toshbag'ir o'g'ilni kutib, xunob bo'lganlari yodlaridan chiqsin. Men hali ulguraman kafega borishga. Rahmat senga deya xotinimning bilagini mahkam siqdim. Men ahmoqning ko'zini ochganing uchun sendan juda minnatdorman. Bo'pti. Endi yuz qo'lingizni chaying. Ovqatlanamiz. Bo'la qoling. Ertasi kuni belgilangan muddatda ona hovlimga kirib keldim. Oyim yangi kiyimlarini kiygan holda darvozaxonada o'tirgan ekan. Meni ko'rdi-yu, ko'zlaridan shashqator yosh oqib, ma'yus jilmaydi. Yo'q, bu shunchaki jilmayish emasdi. Onamning so'lg'in nigohlarida sog'inch, maqtanlik yashiringandek edi go'yo. Bolam, meni kattakon kafega olib borib mehmon qilsa-ya, dedi oyim meni bag'ridan bo'shatgisi kelmay. Yaxshiyam, senginani Xudo bergan ekan. Yo'qsa bugun meni hech kim mehmon qilmasdi. Meni kechiring, oyi, dedim, boshimni volidamning nozik yelkasiga qo'yib. Ahmoqlik qilib sizdan xabar ola olmadim. Ish dedim, boshqa bahonalarni ro'kach qildim. Kechiring, oyi. Bu nima deganing? Dahanaki koyib bergan bo'ldi oyim. Sendan sira xafa emasman. Davlatning ishida bo'lsang, u yoqda ro'zg'or deganday. Ana, kelinim Vaziraxon xabar olib ketdi. Qiziq-qiziq gaplardan aytib rosa kuldirdi. Kam bo'lmasin. Bolam, Vazira kelinimni ham xafa qilmagina. U topilmas ayol. Xo'p bo'ladi oyim. Xafa qilmayman. Siz haqsiz. Vazira topilmas ayol. Ish qilib, ikkovlaringizga ham ko'z tegmasin. Xo'sh, ketdikmi? Vaqt bo'p qoldi. Ketdik. Oyim hanuz meni qo'yib yubormay, ko'cha tomon yurdi. O'sha bir soatgina davom etgan tushlik hayotimdagi eng unutilmas onga aylandi desam, xato qilmayman. Oyimning gaplari ko'payib qolgan ekan. Hammasini to'kib soldi. Stol ustidagi noz ne'matlardan har tatib ko'rganda meni astoydil duo qildi. Men bo'lsam haliyam shunday mehribon, mushtipar onadan tez-tez xabar olmasligimni o'ylab ezilardim. Bas, endi senga bir gapni aytib qo'yay, dedi oyim dasturxonga fotiha tortilgach. Mana bugun menga quyuq ziyofat berding. Ilohim topganing oltin bo'lsin. Kelasi haftaning chorshanbasida senga men ziyofat beraman. Oyi, bu nima deganingiz? Norozilanib, peshonamni tirishtirdim. Nega endi siz mehmon qilarkansiz? Mana, men turibman-ku. Yo'q dema. Ona bo'lib bir marta shunday niyat qildim. Shashtimni qaytarma, bolam. Xo'p, oyi.
Siz aytgancha bo'la qolsin. Bu boshqa gap. Faqat esingdan chiqmasin. Nihoyat kutilgan onlar yaqinlashmoqda edi. Onamning niyati amalga oshishiga 2 kungina vaqt qolgandi. Yarim tunda mahalladagi yon qo'shnilardan biri qo'ng'iroq qildi. Nadomatlar bo'lsinki, bu qo'ng'iroq barcha orzu umidlarini chilparchin qildi. Onam kutilmaganda olamdan o'tibdi. Yetib kelganimda esa Bahrinsa ammam qo'limga bir parcha qog'oz tutqazdi. Ayriliq bag'rimni ezib, qon yig'layotgan bo'lsam-da bu qog'oz ona jonimdan yagona yodgor edi. Jon holatda qog'ozga bitilgan jumlalarni o'qiy boshladim. Bola jonim deyilgandi hatto. Sen uyimizga kelganingda onang bu dunyoda bo'lmaydi. Afsus, niyatimga yeta olmadim. Sen yolg'izginamni ziyofat bilan siylash nasib etmadi. Ammo oldindan ziyofat haqqini o'sha kafedagilarga to'lab qo'yganman. Vasiyatim shuki, suyukli kelinimni olib albatta o'sha ziyofatni yegin. Shunda joyimda tinch yotaman. Alvido. Ayriliq alamiga bardosh qila olmagan ko'ksim bunisini ko'tara olmadi. Men ko'z yoshlarimni tiya bilmay bor ovozda hayqirdim. Oyi, nega unday qildingiz? Hikoya tamom. Muallif Olimjon Hayit. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.